Franz Kafka. Labirint. Trust and Support nashriyoti. Toshkent, 2025. Franz Kafka ijodida absurd va umid mohiyati. Franz Kafkaning mahorati shunda ediki, u o'quvchini asarga qayta o'qishga majbur qila olardi. Asarlardagi syujet yechimi mohiyatga ishora qiladi, biroq u darhol aniqlanmaydi. Uning mohiyatiga yetish uchun o'zgacha nigoh ostida asarni qayta o'qib chiqish kerak. Ba'zida asarni ikki tomonlama talqin etish imkoniyati mavjud bo'ladiki, bu omil tabiiyki asarni qayta o'qish zaruratini tug'diradi. Muallif erishmoqchi bo'lgan narsa esa aynan mana shu. Ammo butun e'tiborni mayda detallarga qaratishga urinish mutlaqo befoyda. Ramz doimo yaxlitlanish jarayonida aniqlashadi va asarni tahlil qilish davomida so'zma-so'zlikdan qochgan holda uning umumiy xarakteri tiklanadi. Biroq ramzlarga to'la asarni tushunishdan ko'ra murakkabroq biror narsaning o'zi yo'q. Ramz doimo muallif o'ylagan g'oyalardan o'zib ketgan. Shu nuqtai nazardan asarni tushunishning eng ishonchli yo'li uni oldindan qabul qilingan ko'rsatmalarsiz, undagi sirli oqimlarni izlashga bo'lgan urinishlarsiz mutolaani boshlashdir. Xususan Franz Kafka asarlari uchun odatdagidan farqli o'laroq uning shartlarini qabul qilish va roman dramalarga dastavval asarning shakli nuqtai nazardan yondashish to'g'ri bo'ladi. Hali hech nimadan voqif bo'lmagan o'quvchi avvalo qahramonlarning g'ayrioddiy sarguzashtlari va qo'rquv natijasida yuzaga kelgan qaltiroqlaridan shavqqa tushadi. Biroq o'zlari hech qachon aniq ifodalab bera olmaydigan savollarni izlashda sobit turishdi. Jarayon romanida Yozefga sud oldida hozir bo'lishi kerak, biroq u nimada ayblanayotganini bilmaydi. Advokatlar uning ishini jiddiy deb bilishadi. Shu mahalda K sevish, yeyish va gazeta o'qishda davom etaveradi. Keyin esa sud boshlanadi. Ammo sud zali qorong'i edi va K ko'p narsani tushunmaydi. U faqat mahkum etilganini taxmin qilar, biroq o'zini qanday jazo kutayotganini so'ramasdi. Bundan tashqari uni jazoga hukm etishlariga shubha qiladi va odatiy hayotni yashashni davom etaveradi. Uzoq vaqt o'tgach, ikkita yaxshi kiyingan va xushmuomala janob kelib, unga o'zlari bilgan birga ketishni taklif etadi. Ular katta iltifotlar bilan birga ketishni, Kni shahar tashqarisidagi kimsasiz joyga olib borishni o'ylashadi. Boshini toshga qo'yishni buyurishadi va o'ldirishadi. O'limdan avval mahkum faqatgina xuddi it kabi deya oladi xolos. Eng xarakterli jihati tabiiyki, hisoblangan romanda uning ramzlari haqida gapirish qiyin ekanligini ko'rib turibmiz. O'quvchilar uchun jarayonda ro'y berayotgan voqealar tabiiy hol bo'lib tuyuladigan asarlar bor. Va yana boshqa toifadagi shunday asarlar borki, to'g'ri, ular kamdan kam uchraydi. Personajning o'zi bilan sodir bo'layotgan voqealarni o'ta tabiiy qabul qiladi. Shu yerda g'alati, biroq ravshan ko'rinib turgan bir paradoks yuzaga keladi. Qahramonning sarguzashtlari qanchalik g'ayritabiiy bo'lsa, asarning tabiiyligi shu qadar yaqqol seziladi. Bu munosabat inson hayotining g'ayrioddiyligi va uning o'zi qabul qiladigan tabiiylik bilan mutanosib. Aslida ko'rinishidan bu tabiiylik Kafkaga xos jarayon. Bunga dalil bo'la oladi. Biz mavjudlik falsafasi haqida gapirib o'tgandik. Biroq jarayon bir vaqtning o'zida ham sodda, ham murakkab. Aytmoqchimanki, roman mohiyati bir vaqtning o'zida Kafka uchun g'ayritabiiy va shu bilan birga aynan uning o'zigagina xos. Kafkaning qahramoni mahkum. Buni u romanning boshidayoq aniqlab olgan. Sud da'vosi qahramonni ta'qib etyapti. Biroq agar Yozefga bu ishlarga barham berishga uringanida, Kafka bu urinishlarni hech bir ajablanishlarsiz va aralashuvlarsiz ko'rsatib berardi. Biz esa unda doimo hayrat yetishmasligini ajablanishda davom etaveramiz. Aynan mana shu qarama-qarshilik absurd asarning birinchi belgisi hisoblanadi. Ong mana shu reallik orqali o'zining ruhiy fojiasini ko'rsatib beradi. Qo'rg'on romanini amaldagi ilohiyat deb atash mumkin. Garchi unda avvalo dunyodagi barcha moddiyatdan o'zining eng oliy sirini bilishga urinayotgan ayollardan esa ularga yashirilgan tagrining muhrini izlayotgan insonning najot izlab yurgani darbadar ruhi tasvirlangan bo'lsa ham, Yevrilish hikoyasi o'z navbatida tiniq aql etikasining mujassamlashuvi. Biroq shu bilan birga u o'zini hasharot kabi his qilayotgan vaqtda biror urinishlarsiz ana shu hasharotga aylanib qolgan odamning cheksiz taajjubining mahsuli hamdir. Kafkaning siri esa aynan mana shu ikkilikda yotadi. Uning butun ijodi davomida tabiiylik va g'ayrioddiylik, shaxs va jamiyat, fojiaviylik va reallik, absurd va mantiq muayyan ovoz va uning mohiyati o'rtasida doimiy muvozanat saqlangan.
Absurd asarlarni tushunish uchun bu paradokslar haqida eslab qolish va bu qarama-qarshilikka bor e'tiborni qaratish lozim. Chindan ham Brahms sizga ikki g'oyani, fikr va kechinmaning ikki olamini, shuningdek, ular o'rtasidagi uyg'unlikning lug'atini taklif qiladi. Eng qiyini mana shunday lug'atlar uchun leksikalarni keltirish. Lekin bu ikki olam mavjudligini tushunish, ularning yashirin aloqalarini topishni boshlash demakdir. Kafkaning bu ikki dunyosi xayoli va real hayoti edi. Kafka doim Nitchening buyuk muammolarini ko'chadan izlang degan jumlasiga amal qilgandek tuyuladi. Mana shu nuqtada mavjudlikning asosiy absurdligi va bir vaqtning o'zida uning inkor etib bo'lmas buyukligi mohiyatan inson mavjudligini talqin etuvchi barcha badiiy asarlar birlashib ketadi. Tabiiyki har ikki g'oya ham bir-birini inkor etmaydi. Har ikkisiga ruhning baland ishtiyoqi va vujuddagi o'tkinchi huzurning bema'ni ixtilofini aks ettiradi. Absurdligi shundaki, ruh vujudga qamalganiga qaramay, unga qaraganda nihoyatda mukammal. Bu absurdni tasvirlamoqchi bo'lgan yozuvchi konkret parallellikdagi unga hayot berishi kerak. Frans Kafka aynan real hayot orqali fojiani absurd orqali mantiqni ko'rsatib bera oladi. Aktyor fojiaviy qahramonni tasvirlashda qanchalik ko'p quvvat sarflasa, uni qayta ijro etishda shunchalik qo'rqaveradi. Agar tabiiy me'yor hissi saqlangan bo'lsa, u yuzaga kelayotgan dahshat o'lchovsiz darajada kuchli bo'ladi. Bu jihatdan ayniqsa yunon tragediyalaridan ko'p narsa olish mumkin. Tragik asarlarda qisman tabiiylik va mantiq niqob ostida ishonchli his qilinadi. Edipning qismati avvaldan sizga ma'lum. G'ayritabiiy kuchlar ta'sirida u qotillikka yo'l qo'yadi. Butun dramaning harakatlari xulosadan xulosaga qadar qahramonning baxtsizligini yakunlaydigan mantiqiy zanjirni ko'rsatishdan iborat. Bu g'ayrioddiy qismat haqida bizga avval boshdan xabar berish umuman dahshatli emas. Boisi bunga aql bovar qilmaydi. Agar bizga ehtiyot jamiyatning real hayoti, davlat, oilaviy munosabatlar chegarasida ko'rsatib berilsa, ana shunda mantiqli fojia yaqqolroq namoyon bo'ladi. Insonni butkul egallab olgan va bu imkonsiz deb aytishga majbur qiluvchi navratda ham buning sodir bo'lishi mumkinligiga ishonchsiz bir umid doim mavjud bo'lgan. Yunon tragediyalarining butun bir siri hech bo'lmaganda bu jihati aynan mana shunda. Biroq Kafkani tushunishga imkon beradigan boshqa bir yo'l ham mavjud. Inson tabiati taqdir deganda faqat o'limligini tushunilgandek noqis bir odatga ega. Biroq o'z o'rnida baxt ham bor. Biror mantiqqa ega emas. Boisi u ham muqarrar. Zamonaviy odam uning manbai nima ekanligini tushuna olmay, baxtni qandaydir harakatlar yoki xizmatlar evaziga oladi. Bundan tashqari, Yunon tragediyalaridagi tanlanganlar, afsonalardagi Uliss kabi sevimli qahramonlar shunday rivojlanadiki, ular o'zlarini mustaqil holatda xunuk tarixdan olib chiqib keta olishadi. Nima bo'lganda ham, absurd asarlarda yashirin munosabat, mantiqiy va real munosabatlar bilan birlashib ketishni unutmaslik kerak. Mana nima uchun Yevrilish qahramoni Zamza aynan savdo korxonasining xizmatchisi, g'ayrioddiy hasharotga aylanib qolgan bu odamni tashvishlantirayotgan yagona narsa uni ish joyida emasligidan xo'jayinning norozi bo'lishi. Zamzadan panjalari o'sib chiqadi, yelkasini sovutday suyak qoplaydi. Bu uni mutlaqo hayrantirmadi, deya olmaymiz. Aks holda bu yevrilish o'quvchida hech qanday taassurot qoldirmasdi. Biroq bu o'zgarish Zamzada faqatgina yengil bezovtalik tug'dirganini aytish kerak. Kafkaning butun san'ati mana shu nozik ishorada. Kafkaning asosiy asarlaridan biri Qo'rg'on romani ham kundalik hayot tafsilotlarini egallagan. Biroq hech nima oxiriga yetmaydigan va yana bari boshidan boshlanadigan bu asardagi asosiy jihat aytilgandek, najot izlab yurgan darbadar inson ruhiyatidir. Jarayondagi qahramonning ismi Schmidt yoki Frans Kafka bo'lishi ham mumkin edi. Biroq uning ismi Yozef. U Kafka emas, lekin bir vaqtning o'zida Kafka. U oddiy bir yevropalik. U ham xuddi boshqalar kabi. Biroq undagi o'ziga xoslik hanuz unga yechim topishni talab qilib kelyapti. Absurdni ifodalash uchun Kafka mantiqiy aloqadan foydalanadi. Hammomda baliq ovlagan savdoyi haqidagi hikoya ko'pchilikka ma'lum. Psixiatriya borasida o'z qarashlariga ega shifokor savol beradi. Ilinyaptimi? Savol izidan darhol tentakmisan? Yo'q albatta, axir bu vanna-ku degan javob oladi. Bu shunchaki kulgili voqea bo'lishiga qaramay, mantiqan ortiqcha narsadan qanchalik ma'nisizlik ta'siri paydo bo'lishini yaxshi namoyon etadi. Frans Kafka dunyosi hech nima tutib bo'lmasligini anglangan holda vannada baliq ovlashdek og'riqli hashamni o'zingga ravo ko'radigan imkonsiz koinot. Shunday qilib men bu yerda absurd asarlarning asosiy chiziqlarini ko'raman. Jarayonda bunday belgilarni ko'p topish mumkin. Bu asarda hamma narsa bor. Yetilmagan norozilik,
aniq va so'zsiz umidsizlik. Roman qahramonlariga to o'limga qadar zavq beradigan o'zgacha xatti-harakatlar erkinligi, biroq dunyo bizga tuyuladigan kabi yopiq va sirli emas. Kafka umidni o'zining umidsiz dunyosiga g'ayrioddiy bir yo'l bilan olib kiradi. Shu jihatdan Jarayon va Qo'rg'on romanlari bir-biriga o'xshamaydi. Ular bir-birini favqulodda to'ldiruvchi asarlardir. Jarayondan Qo'rg'on romaniga o'tish vaqtida erishish mumkin bo'lgan sezilmas o'sish chiqish yo'lini izlashdek muammoni hal etgan kabi g'alabani beradi. Jarayon ma'lum bir ma'noda yechimi Qo'rg'onda yashirilgan muammoni taqdim qiladi. Birinchi romanda yuzaga kelgan muammoga hech bir yechim berilmaydi. Ikkinchi romanda esa unga ma'lum darajadagi izohlar beriladi. Jarayon tashxis qo'ysa, Qo'rg'on muolajani taklif etadi. Ammo bu o'rinda taklif etilayotgan malham davolamaydi. Bu faqat kasallikni normal holatga keltiradi. Unga moslashish imtiyozini beradi. Ma'lum ma'noda siz uni qadrlashga undaydi. Kierkegorni eslaymiz shu o'rinda. Yo'l o'lchovchi Kierkegorni unga zulm qilishlaridagi tashvishdan o'zga bir tashvishni tasavvur ham qila olmaydi. Hatto atrofdagilar ham bu bo'shliq va ismsiz og'riqni yoqtira boshlaydilar. Xuddi og'riq bu yerda imtiyozli rutbaga ega bo'lgandek. Qanchalar menga muhtojsan, deydi Frida yer o'lchovlarga. Sen yonimda bo'lmaganingda o'zimni naqadar yolg'iz his qilgan bo'lardim. Bizni yo'q qiluvchi hamma narsani yoqtirishga majbur qiladigan bu omil umidsiz dunyoda hamma narsani o'zgartirib yuboradigan keskin ruhiy sarkash jarayonida yana umid tug'diradi. Eksistental inqilob va Qo'rg'on romanining siri ham shu omilga taqaladi. Qo'rg'onning yer tuzuvchisi etib tayinlanib qishloqqa kelgan Kirksen, biroq qishloq va Qo'rg'on o'rtasida aloqa yo'q. Yuzlab sahifalarda Kirksen yo'lini izlaydi. Qo'rg'onga kirish uchun ayyorlik bilan bo'lsa ham yangi va aylanma yo'llarni qidiradi. Biroq u bu urinishlarini hech bir bezovtaliksiz, g'azab yo biror tushkunliksiz amalga oshiradi. Jumboqli e'tiqod bilan Kirksen o'ziga ishonib topshirilgan vazifaga yo'l ochadi. Har bir bob yana bir muvaffaqiyatsizlik, lekin shu bilan birga yangi bir urinishning boshlanishi. Mantiqiy boshlanishi emas, balki ma'lum ketma-ketlikni yangilash. Bu qat'iyat ko'lami asarda fojiaviylikni yuzaga keltiradi. Kirksen Qo'rg'onga qo'ng'iroq qilgan kunda mubham ovozlar, uzoqdan eshitilayotgan bir chorlarni ilg'aydi. Bu uning umidini rag'batlantirish uchun yetarli edi. Xuddi bizga yozgi osmondagi noaniq belgilar yo tungi o'ylovlar ham idrokni uyg'otish uchun ba'zan yetarli bo'lgandek. Bu haqiqatan ham Proust asarlarida yoki Plotinusning falsafiy nuqtalarida mavjud va yo'qotilgan jannatga bo'lgan nostalgiya deb atash mumkin bo'lgan Kafka melanxoliyasining siri. Ertalab Barnabe menga qasrga ketayotganini aytganda, meni melanxoliya qamrab oladi, deydi Olga. Ehtimol bu yo'l foydasiz, ehtimol kunlar boy berib bo'lingan, ehtimol umid ham ma'nisiz. Frans Kafka asarni mana shu ehtimol ishorasiga quradi. Biroq bu yerda hech narsa rol o'ynamaydi. Bu izlov doim kuzatuvchanlik bilan amalga oshadi va Kafka qahramonlari bo'lib kelgan bu jonli avtomatlar bizga o'z ermaklarimizni yo'qotsak, qay ahvolga tushishimizni ko'rsatib beradi. Qur'onda har kunlik itoat bora axloqqa aylanishni ham ko'rsatiladi. Kirksenning eng katta umidi Qo'rg'onga qabul qilishlariga erishish, normal va sog'lom insoniy turmushga erishish. Endi uning o'z serbalgiga ergashishga mador qolmagan. Kirksen mulohazakor bo'lishni va uni Qo'rg'onga begona qiladigan la'natdan xalos bo'lishni istaydi. Frida bilan bog'liq voqelikni bundan dalolat beradi. U Fridani avvaldan Qo'rg'on xizmatchilari bir safida tanigani uchun xushtor sifatida tanlaydi. U undan o'zinikidan ustun bo'lgan allanimani topadi va bir vaqtning o'zida uni Qo'rg'onga noloyiq qilib turuvchi boshqa jihatni ham anglab qoladi. Bu holat Kierkegaardning Regina Olsenga bo'lgan g'ayrioddiy sevgisini eslatib yuboradi. Ba'zi erkaklarni komiga tortadigan olov shu qadar kuchliki, u nafaqat o'zining, balki uni o'rab olgan atrofidagilarning qalbini ham yondirish kuchiga ega. Qo'rg'ondan olingan bu epizod biz Xudoga unga mutlaqo tegishli bo'lmagan nisbatlarni berishimizdek muqarrar bir xatoning tasviri. Ehtimol Kafka uchun bu xatolik emasdir. Bu bir nazariya va ruhiy sakrash mahsuli. Xudo buyurganidan ortiq hech nima sodir bo'lmaydi. Qizlarning kattasi Amaliya Qo'rg'on xizmatchilaridan birining jirkanch taklifini rad qiladi. Navbatdagi la'nat uni Xudoning marhamatidan abadiy mahrum qiladi. Xudo uchun o'z nomusidan mahrum bo'lishga qodir emaslik, uning marhamatiga nomunosib bo'lish demakdir.
Va ayni jarayonda biz eksistensial falsafaning doimiy mavzusini bilib olamiz. Haqiqat har doim axloqqa zid bo'ladi. Ushbu mavzudan keyin Frans Kafka qahramoni Fridadan Barnabe opa-singillarga olib boradigan yo'lni, ya'ni ishonchli muhabbatdan absurdni ilohiylashtirishga olib boradigan yo'lni tasvirlaydi. Yozuvchining fikri shu o'rinda yana Kergerok bilan birlashib ketadi. Barnabe hikoyasi asarning oxiriga joylashtirilganligi hayratlanarli emas. Yer o'lchovining so'nggi urinishi bu inkor qilish orqali Xudoni topish, uni yaxshilik yoki go'zallik tushunchalari orqali emas, balki uning befarqligi va adolatsizligini quruq va xunuk ko'rinishlari orqali topish. Qo'rg'on tomonidan qabul qilinishga intilgan bu begona odam o'zidan qochganligi, axloqiy, mantiqiy va ruhiy haqiqatlardan ajralib, ilohiy marhamat hududiga o'zining mantiqsiz umidlari bilan kirishga uringanligi uchun sayohat davomida maqsadidan yanada uzoqlashadi. Bu fikr faqat Kafka sizga qoldirgan Qo'rg'on romanining tugallanmagan varianti uchun o'rinli, biroq yozuvchi asarning so'nggi boblarida roman ohangi birligini buzganligi o'ta g'alati. Bu o'rinda umid so'zi kulgili ko'rinadi asli. Biroq Kafka ilgari surayotgan shartlar qanchalik fojiali bo'lsa, shu qadar og'ir va shafqatsiz umidni yuzaga chiqaraveradi. Jarayon qanchalik absurd tuyulmasin, Qo'rg'ondagi shavqli sakrash shunchalik hayajonli va g'ayriqonuniy ko'rinadi. Biz shu o'rinda yana eksistensial fikr paradoksiga duch kelamiz. Masalan, Kierkegaard she'ridagi umidni o'ldirish kerak. Shundagina haqiqiy umid yordamida najot topasan fikrini ifoda qilgan. Qalb pokligidan. Kafkaga kelganda bu quyidagicha talqin bo'lishi mumkin. Qo'rg'onni yozishni boshlashdan avval jarayonni yozish kerak. Kafka haqida yozganlarning aksariyati uning ijodini odamning boshpanasiz qolgandan umidsiz yig'isi deb ta'riflaydi. Fikrimcha, bu nuqtai nazar qayta ko'rib chiqilishga muhtoj. Umidning turli ko'rinishlari mavjud. Masalan, Anir Bordoning optimistik ijodi menga umiddan mutlaqo mahrum bo'lib tuyuladi. Chunki undagi qahramonlarning hissiyotlari hech qanday to'siqqa duch kelmaydi. Malronning fikrlari doim tetiklikni saqlaydi. Biroq har ikki holatda ham biz turli xildagi umidlar va umidsizliklar haqida gaplashamiz. Men absurd asarlarda o'zim xalos bo'lishni istagan noaniqliklarga yetaklab borishni mumkin bo'lgan yo'lni ko'raman. Samarasiz sa'y-harakatlarning to'xtovsiz takrorlanaverishi asarni illyuziya beshigiga aylantirib qo'yadi. Bu esa umid tushunchasini tushuntiradi va unga ma'lum bir shakl beradi. Muallifning o'zi ham endi o'z ijodidan ajrala olmaydi. Bu endi ro'y berishi muqarrar bo'lgan fojiali o'yin bo'lmay qolmaydi. Bu endi ijodkor hayotida ham mazmun bag'ishlay boshladi. Shunisi e'tiborga loyiqki, eksistensialistlar orasida Kafka kabi absurd va uning oqibatlariga yo'naltirilgan, masalan, Kierkegaard yoki Shostovniki asarlari oxir-oqibatda umidning baland ovozlarda kuylanishiga olib keladi. Ular o'zlarini komiga tortayotgan Xudo bilan chulg'anib ketishadi. Umid itoat qilish orqali singib ketadi. Sababi inson mavjudligining absurdligi ularni g'ayritabiiy haqiqat mavjudligiga ko'proq ishontira oladi. Agar insonning hayot yo'li Xudoga olib borsa, demak chiqish yo'li ham bor. Kierkegaard, Shestov yoki Kafka qahramonlarning o'z harakatlarini qayta takrorlayverishidan, o'jarligidan ham ishonchning o'ziga xos kafolati bor. Qo'rg'ondagi umiddan butunlay mahrum bo'lgan obraz amaliyadir. Unga yer o'lchovlari katta kuch bilan qarshilik ko'rsatadi. Kafka o'z xudosiga ko'rsatilayotgan axloqiy buyuklik, aql, idrok va mehribonlikni rad etadi va bu faqatgina uning bag'riga o'zini boshqa bir yangi kuch bilan otish maqsadidagina amalga oshiriladi. Absurd tan olinadi, qabul qilinadi, odam unga bo'ysunadi va ayni shu vaqtdan boshlab u endi absurd bo'lib tuyulmay qoladi. Inson mavjudligidan o'zini olib qochagandan ko'ra, ana shu insoniy mavjudlikning ichida ekanligini his qilish holatida ko'proq umid mavjud emasmi aslida? Shunday qilib, men eksistensial fikr, qarshi fikrlarga qaramay, nasroniylikning vujudga kelishiga va go'dak Isoning tug'ilishi haqidagi xabar qadimgi dunyoni ostin-ustun qilib yuborishiga katta umid qilgan deb hisoblayman. Ammo har qanday eksistensial fikrni tasvirlab kelishchi sakrashda va ilohiy tabiatning qat'iy bo'linishida o'zini inkor etish alomati yaqqol ko'rinadi. Biz bunda najot yo'lini beruvchi mag'rurlikni ko'rishimiz mumkin. Ushbu chekinish samarali bo'lib ko'rinadi va bu o'sha mag'rurlikning axloqiy qiymatini pasaytirmaydi. Hatto uni behuda deb e'lon qiladi. Sababi haqiqat ham uning ta'rifidan kelib chiqqan holda behudadir. Hamma narsa berilgan va hech nima tushuntirilmagan dunyodagi barcha aniq hodisalar kabi har qanday qiymat va falsafaning samarasi ma'nisiz fikrlardir. Bu yerda har qanday holatda ham Kafka ijodi qaysi tafakkur an'analariga mos kelishini kuzatamiz. Jarayonda Qo'rg'onga olib boruvchi yo'lni to'g'ri chiziq deb qabul qilsak,
chindan xato qilamiz. Yozefka va yer o'lchovini Ketzger bu Kafkani o'ziga jalb etuvchi ikki qutb. Kafkaning so'zlaridan foydalanib shuni aytish mumkinki, uning asari ehtimol absurd emasdir va bu uning buyukligi va universalligini ko'rishimizga to'sqinlik qilmaydi. Kafka asarlarining bu fazilatlari haqida alohida gapirishimiz kerak. Chunki muallif har kuni umiddan melanxoliyaga, umidsiz donolikdan ixtiyoriy so'qorlikka o'tishni shunday namoyish qiladi. Uning asarlari insonlar uchun odamlardan uzoqlashib qolgan va hayot o'limining qo'rqinchli alifbosi sifatida ko'rinayotgan vaqtda dunyoning mana shu qarama-qarshiliklari umid va ishonchga sabab bo'la oladigan darajada universaldir. Aslida absurd asarlar universal emas. Uning asarlaridagi universallikning yana bir sababi ilohiy turtki natijasida yaratilgan. Barcha dinlarda bo'lgani kabi, undagi odam ham o'zining shaxsiy va maishiy hayoti yukidan xalos bo'ladi. Men bu universallikni tan olaman va unga qoyil qolaman. Biroq universal bo'lgan narsani emas, balki haqiqatni izlayman. Bu ikki tushuncha doim ham bir xil bo'lmasligi mumkin. Umidsizlik hissi qarama-qarshi mezonlar orqali aniqlanadi va baxtli odamni umiddan mahrum qilganimizda tragik asar shunday yuzaga keladi, desak, mana shu yo'l orqali tushunish osonroq. Hayot qanchalik hayajonli va qoniqarli bo'lsa, uni yo'qotish shu qadar absurdlashadi. Ehtimol Nitche ijodidagi sovuqqonlikni siri shundadir. Ushbu g'oyalar doirasida balki u absurd estetikasidan favqulodda xulosalar chiqaradigan yagona yozuvchi. Chunki uning nihoyatda aniqlik bilan yozilgan so'nggi maktubi har qanday tasallutni inkor etadi. Agar xulosalarni maqolaning boshida bayon qilingan pozitsiyalar bilan taqqoslasak, Qo'rg'on romani shaklining chuqurligini, uning sirli mohiyati, Kning mag'rur izlanishlari, fonning tabiiyligi va bu asarning naqadar buyukligini ko'ramiz. Ushbu fikrlar bizga inson tafakkuri chegaralariga olib boradigan Kafka asarining ahamiyatini ochib berishi uchun bir turtki bo'ladi oladi. Uning asarlaridagi har bir narsa o'z o'rnida muhim. Ular to'la to'kisligicha absurd muammolarni sizga ko'rsata oladi. Agar nostalgiya bu insonparvarlikning alomati bo'lsa, unda hech kim bu qo'msash ruhini bu qadar jonli tasvirlay olmagan bo'lardi. Shu bilan birga romanda absurd asar talab qiladigan maxsus ulug'vorlik yo'q. Agar san'atning xususiyati qismlari o'zining butunlariga birlashtira olsa, absurd asar ijodkorning buyukligini har ikki dunyo o'rtasida o'rnatish mumkin bo'lgan og'ish va muvozanat nuqtasi jihatidan to'g'ri bo'la olishi mumkin. Uning siri shundaki, ular eng keskin qarama-qarshilikda shu ikki dunyo birlashadigan nuqtani topishadi. Darhaqiqat, toza qalblar insonning bu dunyodagi o'rnini darhol aniqlay oladi. Faust va Don Kixot xatti-harakatlarini buyukligi asarni yuksak darajaga yetakladi. Biroq, albatta ong o'zining xarakterlaridagi haqiqatni inkor etadigan vaqt keladi bir kun. Shundan keyin qahramonlarning taqdiri fojiaviy emas, jiddiy qabul qilina boshlaydi. Ayni paytda inson umidini his qila boshlaydi. Vaholanki bu uning vazifasi hisoblanmasa ham. Uning maqsadi men Kafkaning butun olamga qarshi qo'zg'algan o'sha mashhur sud jarayoni so'ngidan topgan bahonalarni eshitishim emas. Asar oxirida chiqarilgan hukm esa hatto ko'rsichqonlar ham umid qilishga jazm etadigan bu jirkanch dunyoni oqlaydi. Yuqoridagilarning barchasi albatta Kafka ijodining ma'lum talqinidir. Biroq ularni faqat estetik nuqtai nazardan ko'rib chiqishga hech nima to'sqinlik qilmasligi aytib o'tish ham lozim. Masalan, Grötizen jarayonga yozgan o'zining ajoyib so'zboshisidan o'zini boshqalarning hayotiga ergashish bilan cheklaydi. Bu so'zboshining ustun tomoni shundaki, unda faqat taxminlar bor, hech qanday hukm yo'q. Hikoyalar. Kavak. Men kichkina bir kavakka joylashib oldim va o'ylashimcha bu muvaffaqiyatli kechdi. Tashqaridan faqatgina katta teshik ko'rinib turardi, biroq u hech qayerga olib bormasdi. Oldinga bir necha qadam tashlasangiz, ro'parangizda qum devor paydo bo'ladi. Men bu ayyorlikni atayin avvaldan rejalangan holda amalga oshirdim deb maqtana olmayman. Aniqrog'i, bu yerosti qurilishlari vaqtida kavlangan kavaklardan foydalanilmay qolganlardan biri edi. Men ana shulardan birini qayta ko'mib tashlamaslikni afzal ko'rgandim xolos. To'g'ri, ba'zi ayyorliklar shu qadar nozik bo'ladiki, ularsiz aralashmasangiz ham o'z o'zini barbod qiladi. Bu boshqalardan ko'ra menga yaxshiroq ma'lum. Bundan tashqari bu yerda tadqiqotga arzigulik narsa yashiringan degan fikrga kelishning o'zi bema'nilik. Lekin bu yerga meni qo'rqoqlik yuzasidan yana joylashib olgan deb xulosa qiladiganlar qattiq adashadi. Teshikdan taxminan 1000 qadam narida ustimoq bilan qoplangan haqiqiy kirish yo'li bor. Bu yo'l shu qadar muhofazalanganki, xuddi atayin biror narsadan himoyalangandek taassurot qoldiradi odamda. Biroq kimdir bilmay bu mohni bosib olsa, albatta kavakka tushib ketishi mumkin edi. Tabiiyki, o'sha mavjudot bu kavakda mening yashash joyim mavjudligini topib olgan bo'lardi. Agar rost aytgan bo'lsa,
To'g'ri, buning uchun u mavjudotdan ma'lum bir alohida qobiliyat talab qilinardi. Bu yerga osongina suqilib kira olishi va meni butun umrga mana shu kavakdan mahrum qilishi ham mumkin edi. Ha, buni bilaman. Hozir, ya'ni hayotimning eng avj pallasida xotirjamlik bilan kechadigan vaqt endi bo'lmaydi hisob. Men shu nuqtada mana shu to'qmoqlar orasida o'lib ketadigan jonzotman. Tushlarimda esa kavak atrofi bo'ylab tinmay yutoqib nafas olayotgan tumshuqlarni ko'raveraman. Menga biror kimsa o'rgatganida edi. Kavakning kirish qismini yupqa va zich yer qatlami bilan yopgancha, keyin ustidan yumshoq tuproq tortib, istalgan vaqtgina kavlab olish va kirish imkoniyatimni yaratib olgan bo'lardim. Lekin bu ham mumkin emas. Afsuski, juda ko'p bora sodir bo'lishi mumkin bo'lgan hayotimning xavf ostida qolish mendan har doim qochish yo'llarini ochiq bo'lishini talab qiladi. Bu yerda hamma narsa murakkab, hisob-kitoblar asosida bo'lishi kerak. Va ba'zida bu hisob-kitoblarni davom ettirish uchun o'ta qayishqoq bir aql kerak edi. Men har doim darhol qochib qolish imkoniyatiga ega bo'lishim kerak. Har qancha ehtiyotkor bo'lishimga qaramay, kutilmagan tomondan menga xavf kelib qolmasligini kim kafolatlaydi? Men o'z kavagimning tubida tinchgina yashayotgan bir vaqtimda g'anim men tomonga eshittirmay yo'l kavlayotgan bo'lsa-chi, uni hushyorlik jihatdan mendan ustun demoqchi emasman, balki men uni yaxshi bilmaganim kabi u ham meni haqimda yaxshi bilmas. Biroq shunday o'jar raqiblar borki, ular shunchaki tusmonlangancha yerni kavlab kiraveradi va yashash joyim uzun bo'lishiga qaramay men bilan albatta to'qnash kelishga umid qilishadi. To'g'ri, mening o'z kavagimda ekanligimni atrofdagi hamma yo'llar va ularni qayerga olib borishini yaxshi bilishim bu mening yutug'im albatta. Raqibim osonlikcha menga shiringina yemish bo'lishi ham mumkin, biroq men qariyapman va raqiblarim ham mendan kuchliroq va ko'proq. Istalgan vaqt bittasidan qochib boshqasiga tutilishim mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Qanday bo'lmasin, biror yerda agar chiqishimga to'g'ri kelib qolsa, osonlikcha o'tishim mumkin. Mendan yangi xatti-harakatlarni talab qilmaydigan chiqish yo'li mavjudligiga amin bo'lishim kerak. Garchi tuproq juda yumshoq bo'lsa ham, chorasizlik bilan yerni qaziyotgan vaqtimdan to'satdan Xudo asrasin, bundan raqibimning tishlari sonimga botayotganini his qilib qolishim mumkin. Menga nafaqat tashqi dushmanlar xavf tug'diradi, balki ichkaridagi ham meni ta'qib etayotganday topilardi. Ular meni hech qachon ko'rmaganman, biroq ular haqida ko'plab afsonalarni eshitganman va men ularga qattiq ishonaman. Ular yerning tagida yashaydigan jonzot hisoblanadi. Shuning uchun ham ularning tavsifini insonlar ham to'liq ochib bera olmaydi. Jabrlanganlarning o'zi ularni arang ko'rishgan. Siz faqat ularning yaqinlashganini his qilasiz. Oyog'ingiz ostidagi yerni qanday tirnayotganingizni eshitasiz va allaqachon jon berib bo'lgan bo'lasiz. O'z uyingizda ekanligingiz ham sizni qutqarib qololmaydi. Chunki zum o'tmay uning uyida bo'lib qolishingiz ham hech gap emas. Boshqa chiqish yo'llari ham sizni undan qutqara olmaydi. Bu meni qutqara olmasligiga qaramay, oxir-oqibat baribir o'lishimga olib kelsa ham, qo'shimcha chiqish yo'llari hozir menga yagona umid bo'lib ko'rinyapti. Men chindan busiz yashay olmayman. Ushbu keng yo'ldan tashqari nafas olishim uchun toza havo kiritib turuvchi yana bir yetarlicha xavfsiz va uzun yo'l meni tashqi dunyo bilan bog'lab turardi. Bu yo'lni dala sichqonlari ochishgan. Men esa uni mohirlik bilan o'zlashtirib, o'z kavagim bilan bog'lab olganman. Ular men uchun himoya vazifasini o'taydi va shu bilan birga dushmanni masofadan turib sezish imkoniyatini beradi. Bu yo'l orqali men yeyishim mumkin bo'lgan mayda jonzotlar keladi. Shunday qilib, men tashqariga chiqmasdan o'sha yerda ov qilgancha kamtarona hayot kechirishim mumkin edi. Bu albatta men uchun juda qadrli, biroq mening kavagimdagi eng qadrli narsa bu sukunat. To'g'ri, u juda aldamchi. Bir kuni unga to'satdan putur yetishi mumkin. O'shanda bari tamom bo'ladi. Lekin hozircha bu sodir bo'lgani yo'q. Men bir necha soat yashovchi yo'llarimda qadam poyladim, biroq hech qanday ovozni eshitmadim. Faqat ba'zida keyinchalik jag'im orasida tinchib qoladigan mayda jonzotlarning shitirlashi va yamlanishi kerakligini menga eslatib turadigan yerdagi tuproqning ovozi eshitilishi mumkin. Bu holatlarni hisobga olmaganda atrof mutlaqo jimjit. O'rmonda shamol esadi. Ichkari esa bir vaqtning o'zida ham issiq, ham salqin. Ba'zan men yerga yotib, huzur bilan u yoqdan bu yoqqa ag'anayman. Qarilik yaqinlashib kelyapti va kuz kelayotgan vaqtda boshingiz ustida tom borligini his qilib turadigan bunday uyga ega ekanligingiz yaxshi. Keyinroq har 100 metrdagi o'tish yo'llarini kengaytirdim va kichik maydonchalarni qayta tekislab chiqdim.
U yerda men bemalol o'ralib olgancha isinishim yoki dam olishim mumkin. Yana men huzur qilib tinchgina uxlashim ham mumkin. Ehtiyojlarim allaqachon kamaygan va o'z uyimga ega bo'lish maqsadidagi ham allaqachon erishib bo'lingandi. Bilmadim, bu odatim menda avvaldan bormidi yoki kavakdagi xavfni shu qadar kattaligi meni bundan keyinchalik paydo qildimi? Vaqti bilan men qattiq uyqudan cho'chib uyg'onib ketaman va atrofdagi quloq tutaman. Kunduzgi sukunat hanuz hukmronlik qilayotgan bo'ladi. Xotirjamlik bilan jilmayib qo'yaman va jaranglashgan mushaklarimni bo'shatib, o'zimni yanayam chuqurroq uyquning izmiga topshiraman. Katta yo'llar va o'rmonlardagi kambag'al uysiz darbadarlar eng yaxshi holatda ham barglar uyumida yoki sheriklar orasida osmon va yerdagi tahlikalardan himoyalanmagan holda yashaydilar. Men esa bu yerda har tomonlama himoyalangan maydonchaning ichida yotaman. Bu yerda 50 dan ortiq shunday joylar bor. Vaqti kelgan paytda yo yengilgina pinakka yoki chuqur uyquga ketaman. Yashash joyimning o'rtalarida xavfning oldini olish maqsadida obdon o'ylangan joyda asosiy maydoncha joylashgan. Agar boshqa joylar tanamdan ko'ra aqlimni kuchliroq urinishi natijasida bunyod bo'lsa, bu mustahkam maydoncha butun bir tanamning og'riqli mashaqqatlari mahsulidir. Necha bor jismonan charchoq natijasida umidsizlikka tushib, chalqanchayotgancha hammasini tashlab ketmoqchi bo'lganman. Mana shu yashash joyimni qarg'agancha uni ochiq qoldirib tashqariga emaklab chiqib ketganman ham. Buni qilardim, albatta, chunki unga yana qaytish niyatim bo'lmasdi. Ammo bir necha soat yoki bir necha kun o'tgandan keyin qilgan ishimdan pushaymon bo'lib, yashash joyimni alqancha zo'r xursandchilik bilan qaytib kelardim va yana o'z ishimda davom etardim. Maydonchadagi bu ishimni uning behudaligi ham qiyinlashtirardi. Ya'ni u hech qanday foyda bermasdi. Qurilishni oxiri natijasizlikka olib borardi baribir. Reja bo'yicha o'ylangan qurilish uchun bu maydonchaning tuprog'i juda yumshoq bo'lib chiqdi. Yer esa tekis va chiroyli bo'lishi uchun ustidan faqat bosib chiqish kerak edi. Ammo bu jarayonni amalga oshirish uchun men faqat peshonam bilan harakat qila olardim xolos. Va mana butun kuni tun davomida ming martalab qayta peshonamni yerga uraverdim. Har safar peshonamdan qon chiqqan vaqti quvonchim ichimga sig'may ketardi. Chunki bu devorning qattiqlashayotganidan dalolat berardi. Shunday qilib, men mana shu mustahkam maydonchaga munosib etganligimni inkor qilib bo'lmasdim. Bu maydonchaga o'zimning zaxiramni yig'ib boraman. Ya'ni o'tish joylarda va uning tashqarisidagi ovdan ushlangan o'ljalarni kundalik ehtiyojimni qondirib bo'lgandan keyin qolgan qismini shu yerga yig'aman. Asosiy maydoncha shu qadar kattaki, bu yerda yarim yil zaxira chiqqan taqdirda ham maydon to'lmaydi. Shuning uchun men ularni yoyib qo'yishim, ular orasida bemalol yurishim, ularning mulk-o'lligi, turfa xilligi va hididan zavq tuyishim, eng asosiysi maydoncha ichida aynan nimalarga ega ekanligimni aniq bilishim mumkin edi. Ularni yangidan taqsimlab chiqish va mavsumga qarab rejalarni oldindan tuzib qo'yish ham muhim edi. Ba'zan shu qadar to'kin yashardimki, oziq-ovqatga nisbatan ehtiyojim yo'qligi sabab bu yerda izg'ib yurgan mayda jonzotlarga qarab ham qo'ymasdim. Bu ehtimol boshqa sabab, ya'ni beparvolikdan bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Mudofaaga tinimsiz tayyorgarlik mening bu yerlardan foydalanishim haqidagi qarashlarimni o'zgartirib yubordi yoki murakkablashtirdi. Garchi imkoniyatlarim tor doira ichida cheklangan bo'lsa ham, ba'zida hamma himoya choralarini mana shu maydoncha ichiga yig'ish xavfli tuyulardi menga. Axir uning turli qismi menga turlicha imkoniyatni berardi va zaxiralarning bir qismini ajratib, uni kichikroq maydonchalarga joylashtirish har bir muncha oqilona yo'l bo'lib ko'rina boshladi. Shuning uchun men umumiy zaxiraning har 3dan 1 qismini yoki asosiy zaxiraning 4dan 1ni va qo'shimcha zaxiraning har 2dan 1ni boshqa yerga ajratib qo'yishga qaror qildim. Yoki umuman narsalar saqlanayotgan butun bir qatorni sal nariga chiqarib qo'yaman. Yoki kutilmagan bir holda asosiy chiqish joyining yaqinligiga qarab yangi zaxira o'rinlarini tanlayman. Shu kabi har bir yangi reja mendan yuk tashuvchi sifatida og'ir mehnatni talab qilardi. Chunki yangi hisob-kitob ana shu og'irlikdan u yoqdan bu yoqqa qaytadan tashish zaruratini tug'dirardi. To'g'ri, men buni shoshilmay o'ta xotirjam holda amalga oshira olaman. Umuman olganda, bu masala yemishlarni og'zingga tashish, vaqti bilan ko'ngling tusagan yerda dam olish va istagan narsangni huzur qilib yeyish unchalik ham yomon mashg'ulot emas, sizga aytsam. Albatta, ba'zida cho'chib uyg'onganimda bu to'plagan zaxiram hech narsaga yaramaydigan, aksincha katta xavf tug'dirayotgandek bo'lib tuyulgan vaqtda charchoq va uyqu bosayotganiga qaramay, hozirning o'zida ahvolni to'g'rilashim kerakligini his qilish juda og'ir va men o'sha vaqtda naq uchib ketgudek shoshilaman.
Endi menda hisob-kitob uchun mutlaqo vaqt bo'lmaydi, biroq yangi va judayam bir aniq rejani amalga oshirgani urinaman. Ya'ni tishimga ilashgan birinchi duch kelgan narsani tutib, yana o'rniga o'zgartirish uchun sudrayman, tortaman, hansiragancha qoqilib ketaman. Keyin menga katta xavf ostida qolayotgandek tuyulayotgan zaxira va unga men kiritayotgan har qanday o'zgarishlar yetarli bo'lib tuyula boshlaydi. Va men asta-sekin to'la uyg'onib, sergak tortgach, ya'ni to'la hushyorlikni his qilganimdek ro'y berib bo'lgan bu shoshilinch va bezovtalikni arang anglab yetaman. Men o'zim to'zitib tashlagan uyimda chuqur va xotirjam nafas olaman. Yana odatdagi uxlash o'rnimga qaytaman va charchoqni his qilgancha uyquga ketaman. Uyqudan uyg'ongach esa xuddi tunda qilgan ishlarim kabi inkor etib bo'lmaydigan bir ravishda tishlarim orasiga kalamushning tiqilib qolganini his qilaman. Biroq sal o'tib yana shunday palla keladiki, barcha zaxiramning bir yerga to'plangani menga eng omadli reja bo'lib tuyula boshlaydi. Chindan ham menga zaxiraning kichkina maydondaligi har yerga sochilib ketganiga qaraganda bir yerga to'plangan ko'proq foyda bermaydimi? Yuklarni qo'shimcha joyga ko'chirganim o'tish yo'llarini to'sib qo'yib, keyinchalik menga mudofaa yoki qochayotgan vaqtimda ehtimol xalal berishi mumkin edi. Bundan tashqari, garchi bu ahmoqona bo'lsa ham, biz to'plagan zaxiramizning hammasini bir yerda ko'rmasak va o'zimizga tegishli bo'lgan narsalarni hajmini bir qaraganda ilg'ay olmasak, chindan ham o'zimizga bo'lgan ishonch tobora pasayverardi. Qolaversa, uni qismlarga bo'lganda, bu narsalar hech bir yo'qotishsiz boshqa yerga ko'chirib o'ta olishimizga biror kim kafolat berarmidi? Men mana bu yo'llarda jon halaklik bilan hammasi joyida yoki aksincha ekanligini tekshirish uchun doimiy izg'ib yurish imkoniyatiga ega emasman axir. Agar mening asosiy maydoncham kabi ishonchli joylarda yana bir nechta bo'lganda edi, zaxirani bo'lish haqidagi fikrim o'zini birmuncha oqlagan bo'lardi. Bir nechta marta shunday joy bor. Ha, albatta o'zini oqlardi, ammo kim qiladi endi bu ishni? Ha, endi bu ishlar yashash joyim bilan bog'liq umumiy rejaga kirmaydi. Biroq men qilgan xatoyimni tan olishga tayyorman. Chunki qandaydir reja faqat bir nusxada tug'ilsa, unda bu kabi xatolarning uchrashi tabiiy. Yashash joyimni qurish davomida xira, lekin tobora yaqqol namoyon bo'layotgan fikr paydo bo'lgandi. Agar menda mana shunday mustahkam maydonga ega bo'lish istagi paydo bo'lsa, men bu istakka itoat etmagan bo'lardim. Boisi bu kabi ulkan ishga o'zimning layoqatsiz his qila boshlagandim. Bu xuddi kimningdir o'zini himoya uchun yetarli ishlarni qilolmaganini sezib turgani holda o'z-o'ziga berayotgan taskiniga o'xshab ketardi. Biroq mening vaziyatimda istisno bir tarzda bu xuddi menga ko'rsatilgan marhamat kabi tuyula boshladi. Chunki ham peshonamni ham tekislagan yerni saqlab qolganini o'zi meni qoniqtirayotgandi. Mana endi menda yagona mustahkam maydon bor va shu vaqtning o'zida bitta maydon yetmasligi haqidagi tushunarsiz fikrlar xayolimdan butunlay chiqib ketadi. Kichkina maydonlar hozirgisining o'rnini bosolmasligi haqida ishonch hosil qilayotgandek bo'laman va endi mana shu ishonch mustahkamlanib turgan bir vaqtda men narsalarni yana kichik maydondan kattasiga qarab sudray boshlayman. Hozircha mana shu vaziyat, ya'ni barcha yo'llar va maydonlarning bo'shligi asosiy maydonda go'shtlar to'plamining uyilib yotgani, ularning har tomonga, hattoki tashqari yo'laklarga o'z hidini taratib turgani va har biri mana shu hid orqali masofadan aniqlay olayotganim menga tasalli berayotgandek edi. Odatda tinch kunlar boshlangandan keyin men go'yo doirani toraytirayotgandek asta-sekin o'z yotog'imni tobora ichkariga ko'chiraman. Bu kabi hidlarga chuqurroq sho'ng'ib boraman. Shunday qilib, bir kuni tunda to'satdan hidlarga dosh bera olmayotganimni sezib, yana asosiy maydon tomonga chopaman va ta'minotimni hech ikkilamasdan o'sha yerga ko'chiraman va o'zim eng yaxshi ko'rgan narsalarni to'ygunimga qadar yeyaveraman. Baxtli, biroq o'ta xavfli lahzalar. Mana shu paytdan foydalanishga qaror qilgan odam meni osongina va hech qanday xavf sezmasdan yo'q qila oladi. Katta va yaxlit oziq-ovqat to'plami meni yo'ldan ozdirar darajada ko'nglimni sust ketkazishini hisobga oladigan bo'lsak, yana ikkinchi yoki uchinchi mustahkam maydonning yo'qligi o'zining ta'sirini ko'rsatardi shu o'rinda. Men suqlik qilgancha o'zimni ovqatdan tiya olmay qolardim. O'zimni bu kabi yo'lda ozishdan himoya qilish uchun har tomonlama harakat qilaman. Zaxirani kichkina maydonlar bo'ylab taqsimlash ham mana shu vasvasaning oldini olish maqsadida qilingan choralardan biri edi, afsuski. Bu ham boshqa choralar singari tiyilishdan ko'ra idrokni zaiflashtiradigan va toyinish maqsadida o'zboshimchalik bilan rejalarimni o'zgartirib yuboradigan ochko'zlikdan yana chuqurlashtirib yuborardi. Bunday davrdan keyin odatda o'zimni qo'lga olish maqsadida uyimni qaytadan taftib
qilib zarur ta'mirni amalga oshiraman va qisqa muddatga bo'lsa ham uni tark etaman. Uzoq muddat uysiz holda yurish bu o'zimga nisbatan qilingan shafqatsiz jazo bo'lib ko'rinadi. Shu bilan birga mana shunday kichik safarlarning zarurligini tan olmay iloji yo'q. Har safar chiqish yo'liga yaqinlashgan vaqtimda ich-ichimdan qandaydir tantanavorlikni tuyaman. Uyda bo'lgan vaqtim esa bu chiqish yo'lini aylanib o'taman. Unga olib boradigan har qanday yo'lning boshiga borishdan ham qochaman. Ha, u yerda yurish unchalik ham oson ish emas. Chunki u yerda ochilgan yo'llar ingichka va egri-bugri yo'llarning jamlanmasi edi xolos. Uy qurishni boshlagan vaqtimda uni xuddi rejadagi kabi qurilishga umid qilgan jur'atim yetmagan. Bu burchakni qurishni bir o'yin sifatida boshlagandim va ilk bor qizg'in mehnatning zavqini, qurilish san'atining toji bo'lgan labirintni qurish jarayonida his qilgandim. Endi esa men uni adolatli, bir tarzda ahamiyatsiz, butun jarayon uchun arzimas deb baholay olaman. Garchi labirintlar nazariy jihatdan qoyilmaqom bo'lsa ham, mana uyimning chiqish eshigi buni qurayotgan vaqtda men ko'rinmas dushmanlarimga kinoyali tarzda urush e'lon qilgan va ularni mana shu labirint ichida qanday bo'g'ilib yotganini xayol qilgandim. Aslida bu jiddiy hujumga yoki o'z hayoti uchun umidsiz kurashayotgan dushmanning olishuviga arang dosh beradigan nozik devorli bir o'yinchoq edi. Bu qismni qaytadan tiklashim kerakmikan yoki yana qarorni kechiktirishda davom etaman. Ehtimol u shundayligicha qolaveradi ham. Men bajarishim kerak bo'lgan bu ish juda ham katta ekanligi bilan birga tasavvurga sig'mas darajada xavfli ham edi. Ishni boshlagan vaqtim nisbatan xotirjam ishlay olgandim. Bu yerda boshqa joylarga nisbatan xavf u qadar ham katta emasdi. Lekin endi mana bu qayta qurish barchaning e'tiborini menga qaratardi xolos. Demak, endi buni amalga oshirish imkonsiz. Birinchi ishimga ehtiyotkorona munosabatda bo'layotganim meni quvontirayotgandi. Agar chindan ham haqiqiy hujum boshlansa, kiraverishdagi qaysi maxsus qurilma meni qutqarib qoladi? Bu yo'llar dushmanni chalg'itishi, uni boshqa yo'llarga olib ketishi va shu orqali uni qattiq charchatishi mumkin. Eng kamida mana shunday maqsadlar uchun ham hozirgi yo'llar biror nimaga yaraydi. Biroq haqiqiy va jiddiy hujum bo'ladigan bo'lsa, nafaqat raqibim, balki o'zim ham uyimdagi hamma himoya vositalarimni, ruhim va tanamdagi jamiki kuch-quvvatimni ishga solishimga to'g'ri keladi. Bu o'z-o'zidan ma'lum. Shunday qilib, kiraverish o'z holicha qoladisin. Mening uyimda uning mavjudligini keltirib chiqargan kamchiliklar juda ham ko'p edi. O'z qo'lim bilan yaratgan, kech anglaganimga qaramay, juda aniq anglagan bu kamchiliklar ham tura tursin. Biroq bu yanglishishim meni vaqti bilan ehtimol doimiy ravishda qiynamaydi deb aytolmasdim. Shuning uchun uyda odatdagidek kezinib yurgan vaqtimda bu yo'lni asosan aylanib o'taman. Chunki har ko'rganda menga yashash joyimdagi xatolarni eslatib turishi juda yoqimsiz jarayon. Men sizga aytsam, shusiz ham bu xato haddan ortiq aqlimni xavotirga g'arq qilyapti. Uning kiraverishida qilingan bu yanglishlikni ehtimol endi tuzatib bo'lmas. Biroq hozircha bu xatoni qayta ko'raverishdan qochishim mumkin. Garchi ko'plab yo'l va maydonchalar meni undan ajratib turgan bo'lsa ham, chiqish yo'li tomon ozgina burilishimning o'zi kifoya. Allaqachon o'zimni juda katta xavf-xatar muhiti ichiga tushib qolgandek tuyaman. Go'yo terim tobora yupqalashib, yaqin soniyalar ichida uni tamoman yo'qotadigandek va butkul yalang'och qoladigandek, shu lahzalar ichida dushmanning tantanavor qichqirig'ini eshitadigandek bo'laveraman. Albatta chiqish yo'li o'z-o'zidan mana shunday o'y-fikrlarni chaqiraveradi. Chunki siz shu vaqtda boshpana ostidagi xavfsizligingizni his qilishdan to'xtaysiz. Biroq meni ko'proq chiqish yo'lining nomukammalligi tashvishga solayotgandi. Ba'zida uni qandaydir ulkan kuch yordamida tunda hech kim sezmaydigan bir paytda qaytadan qurayotganimni mutlaqo o'zgartirib yuborganimni tush ko'raman. Uyg'ongach esa u erishib bo'lmas holga aylanadi. Bu meni ko'radigan eng yoqimli tush edi. Uyg'onganimda hattoki mo'ylovlarimda quvonch ko'z yoshlari hanuz yaltirab turgan bo'lardi. Shunday qilib tashqariga chiqayotgan vaqtim labirintning mashaqqatini jismonan bartaraf etishimga ham to'g'ri kelayotgandi. Bir vaqtning o'zida o'zim yaratgan yo'l ichida adashib qolayotganim va buni tuzata olmayotganim bu yo'llarning mavjud bo'lishiga huquqi bor ekanligini isbot etishga urinishdek tuyilayotgani mening achchig'imni keltirardi. Garchi allaqachon bir qarorga kelib bo'lgan bo'lsam ham, keyin moh qoplamasining ostida qolaman. Ba'zan uni atrofdagi o'rmon tuprog'iga qo'shilib,
o'sib ketishiga qo'yiberaman va bu sodir bo'lmaguncha yashash joyimdan tashqariga chiqmayman. Shunday paytlar faqatgina boshimning yengil harakati yetarlilik qiladi va men bir zumda boshqa bir maydonda bo'laman. Bunday kichik siltanishga men anchagina jur'at etolmayman. Agar kirish uchun labirintdan yana o'tishim shart bo'lmaganda edi, men bugunoq chiqishdan voz kechib uyimga qaytib kelgan bo'lardim. Nima qilibdi shunga? Uyingiz himoyalangan, o'zini o'zi muhofaza qilgan, issiqqina joyda, to'q holatda tinchgina yashab kelyapsiz va ko'plab yo'lak va maydonchalarning yagona egasisiz. Umid qilamanki, bularning hammasini qurbon qilmaysiz. Biroq nimadandir albatta voz kechishingizga to'g'ri keladi. To'g'ri, yo'qotilganlarni tez orada qayta qo'lga kiritishingizga umid qilasiz. Baribir baland marralarga ko'z tikasiz yana. Buning uchun mantiqli asos bormi o'zi? Yo'q. Bunday narsalar uchun mantiqli asos bo'lmaydi. Va men ehtiyotkorlik bilan ko'tarma eshikni ko'tarib qo'yaman va o'zimni ochiq osmon ostida ko'raman. Xuddi shu ehtiyotkorlik bilan eshikni tushirib, imkonim yetgan qadar tezlikda meni oshkor qilib qo'yishi mumkin bo'lgan bu yerdan shoshgancha ketishga harakat qilaman. Biroq baribir ozod emasman. To'g'ri, men endi yo'laklar orasida siqilib yurganim yo'q. O'rmon ichida ham erkin oqilyapman. Vujudimda shunday bir kuch tug'ilgandiki, aytish mumkin bo'lsa, bu kuch endi mustahkam maydonim 10 barobar katta bo'lganda ham sig'magan bo'lardi. O'rmondagi oziq-ovqat ham yaxshiroq. To'g'ri, ov qilish qiyinroq, muvaffaqiyat ham doim bo'lavermaydi, biroq natija ham har jihatdan muhim. Men bularning barchasini inkor qila olmayman. Ularni baholay olaman. Va ular boshqa narsalardan kam bo'lmagan holatda, ehtimol ko'proqdir ham zavqlana olaman. Axir men qandaydir daydi kabi yengiltaklik yo chorasizlikdan emas, balki aniq bir maqsad yo'lida xotirjamlik bilan oqilaman. Ha, men erkin hayot uchun yaralmaganman va unga mukamdan ketmayman ham. Chunki vaqtim o'lchab berilganini, yer yuzida abadiy qololmasligimni aniq bilaman. Qachondir istaganimda va hayotdan mutlaqo charchagan vaqtimda ma'lum bir ma'noda men chaqirig'iga qarshi turolmaydigan bir kuch yoniga chaqirib oladi. Shuning uchun men mana shu pallalardan to'la zavqlana olaman va uni biror tashvishsiz shunchaki o'tkazish ba'zi paytlarda ma'lum darajada bo'lgan bo'lishi mumkindir. Biroq baribir to'laligicha bunday o'tkazolmayman. Mening o'y-fikrlarim yashash joyim bilan haddan ortiq band bo'ladi. Shunday qilib men tezlik bilan kirish joyidan qochib qoldim. Biroq yaqin orada yana qaytib kelaman. Yashirin joyni qidiraman va tashqarida uyimning kirish qismini kuzataman. Ha, endi uzluksiz tashqaridan kuzataman. Mayli buni mantiqsiz ish deb baholang, biroq bu menga ta'riflab bo'lmas quvonch bag'ishlaydi, tinchlantiradi. O'sha vaqtda menda shunday tuyg'u paydo bo'ladiki, men xuddi o'zimning uyimning oldida emas, o'zimning ro'paramda turgandek, xuddi chuqur uyqu izmida turib ham o'zimni boshqarayotgandek bir vaqtning o'zida hushyorlikni saqlagancha o'zimni sinchkovlik bilan kuzatayotgandek his qilardim. Ma'lum bir ma'noda go'yo men sharpalarni nafaqat tunda, ilojsiz tushlarim ichida, balki bir vaqtning o'zida reallikda to'liq hushyorlik va xotirjamlik mushohada qila olish qobiliyatini saqlagan holda ko'rishga ham mahkum etilgan edim. G'alati bo'lsa ham shunday fikrga kelamanki, ahvolim u qadar ham menga tez-tez tuyuladigan kabi yomon emas. Ehtimol yashash joyimga qaytganimdan so'ng yana shu fikrlar qaytar. Shu munosabat bilan ham mana shunday kichik sayohatlar boshqalar uchun kerakli bo'lsa ham men uchun favqulodda zarur edi. Albatta ehtiyotkorlik bilan aholi harakatidan uzoqroq yerni tanlashga uringan va butun hafta davomida kuzatuvchilarim umumiy hisobga olganda barchasi juda ulkan natija bo'lgan bo'lsa ham, nazarimda bu joy ham har qanday aholi yashaydigan yerlar bilan bir xil edi. Hatto mutlaqo xilvatda yashab, har soniya barcha narsani hafsala bilan hidlab ko'radigan jonzot bilan yuzma-yuz bo'lishni kutib yashagandan ko'ra, shiddati tufayli odamni o'zidan ham oldinga siljitib yuboradigan aholi harakati faol bo'lgani yerlar yaxshiroq edi ham chamamda. Bu yerda dushmanlar juda ko'p. Ularning sheriklari esa o'zlaridan ham ortiqroq. Biroq ular ko'zlari o'rtasidagi kurashga andarmon bo'lib, mening kavagimni e'tibordan qochirishyapti. Shu vaqt ichida men biror marta kirish eshigini oldida nimadir axtarayotgan odam yoki jonzotni ko'rmaganman. Yaxshiyamki o'zimning baxtimga uchratmaganman. Yo'qsa qo'rquvdan aqlimni yo'qotgancha uni mahkam bo'g'ib qo'ygan bo'lardim. To'g'ri, orada men u yerda bo'lishga jur'at etmagan mahallada ichida odamlar shu atrofda
paydo bo'lishdi. Uzoqdan ularning yaqinlashayotganini payqashim bilanoq qochishga majbur bo'ldim. Axir ularning uyimga nisbatan qanday munosabatda ekanliklari haqida aniq bir xulosam yo'q edi. Biroq tez orada ortga qaytganim, ularning esa hech nima payqamagani va kirish qismiga hech kim qo'l tekkizmagani meni ancha xotirjam qildi. Dunyoning menga nisbatan g'ayirligi tugagan yo pasaygan yoki yashash uyumning qudrati meni bu urushdan olib chiqib ketgan ko'rinadi deya o'zimga o'zim aytishga tayyor turgan vaqtimda baxtli kunlarim o'sha joyda barham topadi. Bu joy meni ehtimol o'zim o'ylaganim yoki umid qilganim kabi uyni ichida bo'lishimdan ham ko'ra ko'proq himoya qila olgan bo'lardi. Vaziyat shu darajaga yetdiki, ba'zida kavagimga mutlaqo qaytmaslikni istab qolardim. Yashash yerimni shu joyga kirish eshigiga yaqinroq yerga ko'chirib qolgan umrimni ana shu yerda uni kuzatib o'tkazishni va baxtli to'la his qilgancha yashash joylarimning qanchalik ishonchli ekanini, men uning ichida ekanligimda u meni har qanday xavf xatardan qanchalar puxta himoya qila olishini doimiy kuzatib o'tishni bolalarcha istardim. Biz esa doim bolalik tushlarida to'satdan hurkib uyg'onamiz. Bu maqtalayotgan xavfsizlik nimani anglatadi o'zi? Tashqaridan turib kuzatganlarim asosida ichkarida menga tahdid qilayotgan xavfni qanday baholay olishim mumkin? Uyda bo'lmagan vaqtim dushmanlarim yashash joyimdan hid ololmaydimi? Hidlashadi, faqat ko'p emas. Har bir narsani iskab chiqsangiz, bu narsa juda tez orada haqiqiy xavf uchun zamin yaratmaydimi? Xullas shunday xulosaga keldimki, o'ziga taskin berish uchun qilinayotgan behuda va ayanchli urinishlar va mana shu aldamchi xotirjamlik menga faqat xavf tug'dirishi mumkin, xolos. Ehtimol raqibim mening uyim atrofida shunchaki o'tib ketadiganlar toifasidandir va har safar xuddi men kabi eshikning xavfsizligi va ularning hujumini kutayotganimni tekshirayotgan vaqt ichkarida hech kim yo'qligi yoki soddalarcha butalar orasiga yashirinib olganligimni bilib indamay o'tib ketar. Keyin kuzatuv joyimni asta tark etaman. Men erkinlikdagi hayotdan toyib ketdim. Bu yerda na hozir va na keyin biror nima o'rganish mumkin edi. Va atrofimdagi barcha narsa bilan xayrlashishni, yana yer ostiga kirib ketib, u yerdan ortiq hech qachon qaytib chiqmaslikni, voqealarni o'z izmiga qo'yib berishni va allaqanday kuzatuvchilarim bilan ularning ro'yobini kechiktirmaslikni istayman. Biroq uzoq vaqt davomida ro'y bergan barcha holatlarni kuzatganim menga endi yer ostiga tushish bilan bog'liq jarayonni amalga oshirishda azob-uqubat berardi. Chunki endi o'zimga ham tepada kirish eshigining ustida nimalar ro'y berayotganini bilmaslik og'ir edi. Shuning uchun men to'xtashga va pastga tushmaslikka qaror qildim. Kirish qismidan yetarlicha uzoqda bo'lgan vaqtinchalik xandaqni qazyapman. U o'zimnikiga qaraganda unchalik ham uzun emas, lekin bu xandaq ham mos bilan qurilgan edi. Men mana shu xandaq oralab o'rmalab boraman, sabr bilan kutaman. Hisob-kitoblarimni kunning turli soatlarida ba'zan tez, ba'zan sekin bajaraman. Keyin mohni olib tashlayman. Tashqariga ko'tarilib, kuzatuvchilarning ro'yxatiga olib qo'yaman. Ayni damda turli ko'rinishdagi ijobiy va salbiy hayotiy tajribalarni yig'ib boryapman. Biroq pastga tushish uchun hech qanday umumiy qoidalarni topa olmayapman. Biror xatosiz usulni yarata olmayapman. Shuning hisobiga biror marotaba pastga haqiqiy kirish qismidan tusha olmadim va tez orada bunga baribir majbur bo'lishimni o'ylab umidsizlikka tushyapman. Bu yerdan ketish va hech bir himoyasi bo'lmagan, faqat muqarrar xavf-xatar mavjud bo'lgan avvalgi behalovat hayotni davom ettirish fikridan ham yiroq emasdim. Ehtimol mana shu ishonchli boshpana va haqiqiy voqelikni solishtirishim natijasida ma'lum bir xavflar ahamiyati berilishi lozim bo'lmagan va u qadar dahshat tug'dirmaydigan bo'lib ko'rina boshlagandi menga. Albatta, bunday ahmoqona qaror mening uzoq vaqt davomida ma'nisiz erkinlikda yashaganim ta'sirida yuzaga kelgandi. Boshpanam hanuz o'zimga tegishli, o'zimni yana xavfsiz hududda his qilishim uchun bir qadam tashlasam kifoya edi. Barcha shubhalar changalida xalos bo'ldim. Butunlay ketish uchun eshikni ochgani u tomonga qarab ketaverdim. Eshik orqali chiqib ketdim, biroq ketolmadim. Va o'zim ham bilmaydigan aybim uchun jazolash maqsadida tikanaklardan iborat chakalakzorga o'zimni uloqtirdim. Keyin esa o'zimning haqiqiy ekanligimni va pastga tushish imkonsizligini tan olishga majbur bo'ldim. Aks holda bir necha lahzalarga o'zimdagi mavjud eng qadrli narsalarni meni o'rab turgan havo, yer va daraxtlarning hukmiga havola qilib yuborardim. Va bu xavf xayoliy emas, balki mutlaqo real shaklda edi. Axir mening ortimdan tushgan raqibim haqiqiy dushman emas, oddiy bir odam yoki yoqimsiz bir kichik mavjudot bo'lishi mumkin. Bu jonzot meni shunchaki qiziqish yuzasidan kuzatib yurib,
o'zi bilmagan holda menga qarshi chiqqan boshqa dushmanlarni o'zi bilan ergashtirib kelayotgan bo'lishi ham mumkin va hatto bu jonzot mavjud bo'lmasligi ham mumkin. Ehtimol bu ortimga odam zoti tushganidan ko'ra yomonroqdir. Ko'p jihatni inobatga olsak, bu hatto eng yomoni edi. Balki bu dushman tayyor qazilgan kavaklarni biladigan va uni qadrlay oladigan xuddi men kabi bir turdagi o'rmon jonzotidir. Kamiga u hech bir mehnat mashaqqatsiz tayyor boshpanaga ega chiqishni istaydigan muttaham bo'lishi ham mumkin. Agar u hozir paydo bo'lsa, o'zining tuban xohishi bilan kirish eshiklarini topib, mohni ko'tarishni boshlasa va bundan uddasidan ham chiqsa, menga orqa o'girganicha boshpananing ichkariga kirib ketsa deylik. Bularning barchasi sodir bo'lsa, barcha ikkilanishlarga chek qo'yib, nihoyatda g'azablangancha shiddat bilan uning ortidan kirib borardim. Dilga pora qilib g'ajib tashlagan, qonini ichgan, jasadini esa o'ljalarining safiga qo'shib qo'ygan bo'lardim. Biroq hammasidan ham burun va eng asosiysi men yana o'z kavagimda paydo bo'lar va labirintimga tahsini qo'yayotgan bo'lardim. Va men yuqorida mohni qoplab olgancha butun umrimni mana shu yerda dam olib o'tkazishni istagan bo'lar edim ehtimol. Biroq hech kim yo'q edi va men o'zim bilan yolg'iz qolaman. Bu ishning qiyinchiliklari bilan muntazam band bo'lganim uchun qo'rquvimning anchayin qismi meni tark etgandi. Hozir kirish qismdan deyarli qochmayapman. Aksincha uning atrofini aylanib yurish mening sevimli mashg'ulotimga aylandi. Hattoki mening o'zim tashqarida xuddi pastga tushish uchun qulay fursatni kutayotgan dushman kabi ko'rinayotgan bo'lishim mumkin. Agar menda hech bo'lmaganda birgina ishonchli odam bo'lganda edi, uni o'zimning kuzatuv o'rnimga qoldirib, tinchgina pastga tushib ketgan bo'lardim. Va o'sha ishongan odamim bilan meni pastga tushayotgan vaqtimda va undan keyin ham diqqat bilan kuzatishini, biror xavfli alomatlarni sezgan taqdirda mohli qoplamani tiqillatishi yoki boshqa biror yo'l orqali xabar berishi kerakligini kelishib olgan bo'lardim. Shunday qilib barcha muammo hal bo'lgan, eng asosiysi esa men ishonchli hamrohga ega bo'lgan bo'lardim. Lekin u evaziga biror xizmat talab qilmasmikin? Yoki boshpanamni ko'zdan kechirishni istab qolmasmikin? Faqat mana shu narsa kimnidir boshpanamga o'z ixtiyorim bilan kiritish men uchun nihoyatda og'ir edi. Axir men bu yerni mehmonlar uchun emas, o'zim uchun qurgandim. Men hattoki o'z uyimga yana erkin qayta olish imkonini bergan ana shu ishonchli odamni ham bu yerga kiritmagan bo'lardim. Ha, chindan kiritmagan bo'lardim. Agar shunday qilsam, u yerga uning bir o'zi kiritishimga to'g'ri kelardi. Buni hattoki tasavvur qilib bo'lmaydi. Yoki birga kirishimizga to'g'ri keladi. Va men uning xizmati orqali erishayotgan imkoniyatimdan mahrum bo'lardim. Ya'ni men pastga tushib ketgach, u amalga oshirishi kerak bo'lgan kuzatuvlardan ayrilardim. Qanday ishonish mumkin o'zi? Axir moq qatlami bizni ajratib turgan paytda, ya'ni men endi uni ko'rmayotgan vaqtimda qanday qilib butunlay unga ishona olaman? Uzoqdan ko'rib turganda ham ishonsa bo'lar, lekin yer ostida mutlaqo boshqa olamda bo'lgan odamga ishonish imkonsiz edi. Nazarimda biroq bu shubhalarning barchasi keraksiz. Men pastga tushayotgan vaqtda yoki pastga tushib bo'lganimdan keyin yuz berishi mumkin bo'lgan sanoqsiz tasodiflar men ishonayotgan odamga o'z vazifasini amalga oshirishga xalal berishi mumkin. Uning kuzatuviga xalal beradigan eng kichik to'siq ham menga tasavvur qilib bo'lmaydigan darajadagi ko'ngilsizlikni keltirib chiqarishi mumkinligini tushunishim kifoya edi. Yo'q, agar barchasini tasavvur qilib ko'radigan bo'lsak, mening bir o'zim ekanligim va birorta ishonadigan odamim yo'qligidan shikoyat qilishga o'rin qolmaydi. Bu bilan men birorta imtiyozimdan ayrilib qolmayman. Ehtimol zarardan omon qolaman. Men bemalol o'zimga va boshpanamga ishonishim mumkin edi. Aslida bu haqida oldinroq o'ylashim, meni tashvishga solayotgan hozirgi kabi holatlar uchun oldindan kerakli choralarni ko'rib qo'ygan bo'lishim kerak edi. Boshpanamni qurishdan avval men buning hech bo'lmaganda ma'lum qismini to'g'rilay olgan bo'lardim. Yo'lni shunday ochishim kerak ediki, ixtiyorimda uning davomida quriladigan ikkinchi yo'l uchun ham joy qolishi va shu yo'l orqali ehtiyotkorlik bilan birinchi yo'lga tushib olishim. Ikkinchi chiqish eshigiga yugurib borib, moq qoplamasini biroz siljitgancha bir necha kun yoki kun davomida atrofni diqqat bilan kuzata olishim kerak edi. Yo'lni faqatgina mana shu ko'rinishda qurganimda to'g'ri qilgan bo'lardim. Har ikkita kirish eshigi xavfni 2 barobar ko'paytirib yuboradi. Biroq hozir bu katta ahamiyatga ega emas. Axir ularning biridan faqatgina kuzatuv joyi sifatida foydalanganim uchun uni nisbatan torroq qilib qurgan bo'lardim. Va shu yerda men yana texnik hisob-kitoblarga berilmagan mukammal boshpana haqida orzu qilib boshlayman. Mana shu xayollar biroz xotirjamlik beradi menga. Chiqish ham, kirish ham mutlaqo oson bo'lgan boshpanani aniq tasavvur qilgancha ko'z oldimda jonlantiraman. Mana shu xayollarga
berilib yotgan vaqtim, imkoniyatlarimni texnik hisob-kitob jihatdan haddan ortiq yuqori baholab yuboraman. Biroq bu mavjud holatimga ko'chmasdan, axir kirish va chiqish osongina bo'lgan yo'laklar o'zi nimaga kerak? Bu behalovat ko'ngildan, qat'iy bo'lmagan ishonchdan, noaniq ehtiyojdan va ahmoqona fe'l-atvordan dalolat beradi, xolos. Va ularda mening mustahkam, agar dunyoga o'z bag'rimni ochsam, menga ham dunyoni butuncha ko'rsata oladigan boshpanam oldiga yomonroq ko'rina boshlagandi. To'g'ri, men hozir uning tashqarisidaman va qaytish yo'llarini izlayapman. Bu o'rinda ba'zi bir texnik o'sishlarni faqatgina ma'qullashim mumkin edi. Biroq bu unchalik ham muhim emas. Sizni asabiy qo'rquv qamrab olgan vaqt emaklab borib, ichida o'zingizni xavfsiz his qilishingiz mumkin bo'lgan boshpananing faqatgina teshigini ko'rish, bu uning qimmatini past baholashni anglatmaydimi? To'g'ri, bu kavak juda mustahkam va shunday bo'lishi ham kerak. Agar meni xavf qamrab olgan deb tasavvur qiladigan bo'lsak, mening boshpanam ana shu kavakdan boshqa biror yer bo'lmasligi butun irodamni ishga solgancha tish tirnog'im bilan istagan bo'lardim. Hayotimni saqlab qolishga mo'ljallangan bu kavakni ana shu ishni mukammal o'tashi uchun uni har turdagi boshqa vazifalardan ozod qilishga tayyor edim. Boshpana garchi haqiqatan ham xavfsizlik hissini berayotgan bo'lsa-da, hali bu to'liq xotirjamlik uchun yetarli emasdi. Va shunday ekan, xavotir hissi qanday qilib uning ichida mutlaq barham topishi mumkin? Bu boshqacha tez-tez barcha xavotir va tashvishlarni siqib chiqaradigan anchayin mazmundor va mag'rur xavotir edi. Biroq uning ba'zi vayronkor ta'siri boshpanadan tashqaridagi hayotning tashvishlaridan kam emasdi. Agar o'z boshpanamni hayotimni sug'urtalash maqsadida qurgan bo'lsam, aslo ham xayol bo'lmagan bo'lardim. Biroq men qilgan ish va haqiqiy xavfsizlik darajasi o'rtasidagi munosabatni qabul qilolganim va undan foydalanganim bilan baribir bu menga nomutanosib tuyulayotgan edi. Axir boshpana faqatgina qutqaruv kavagi emas. Baland qilib, go'sht zaxirasi bilan qoplangan asosiy mustahkamlangan maydondagi ichkariga olib boradigan 10 ta yo'l asosiy maydonga nisbatan ma'lum bir burchak ostida yo pastga olib tushadi, yoki tepaga olib chiqadi, yo cho'ziladi, yoki tugab qoladi, yo kengayadi, yoki torayadi. Va meni boshqa maydonga olib boradigan yo'llarning hammasi ham bo'sh va sokin holatda edi. Keyingi yo'llar ham xuddi shu ko'rinishda, tinch va bo'mbosh bo'ladi. O'sha vaqtda men hech qanday xavfsizlik haqida o'ylamayman. Faqat bildimki, qirtishlab oyoqlar bilan tepkilab tekislagan va bo'ysunmas yerning izmidan xalos qilgan qo'rg'onim hech qachon boshqa birovga tegishli bo'lmasdi. U shu qadar ixtiyorim ostida qolgandiki, qonun shu yerga singishi va yo'qolib ketmasligi uchun dushman tomonidan qilinadigan o'limga olib boruvchi hamlani xotirjamlik bilan kutish yeriga aylangandi. Axir bir vaqtning o'zida sokin mudroq va zavqli bedorlikka berilgan, o'zim uchun mo'ljallangan yo'laklarda o'tkazilgan rohatbaxsh soatlarning ma'nisini shu yerda his qilmaganmidim? Men bu yerda baxtiyorlik bilan kezinar, bolalarcha u yoqdan bu yoqqa dumalar, uzoq xayol surib yotar yoki tinchgina xotirjam uyquga ketardim. O'tkazgan vaqtimning ma'nosi mana shular edi. Barchasi bir xil bo'lishiga qaramay, men juda yaxshi ajratib oladigan, ko'zimni yumib ham devordagi muyulishlarni aniqlab oladigan kichik maydonlar meni iliqlik va vazminlik bilan qamrab olgandi. Hatto qushlarni ularning ini ham bu yerdagi kabi iliqlik va xotirjamlik bilan o'ziga torta olmaydi. Agar chindan shunday bo'lsa, nima sababdan imillayapman? Nima uchun boshpanamni qaytib ko'rmaslikdan ham ko'ra ko'proq tajovuzdan qattiq qo'rqaman? Bu boshpana men uchun qanchalar ahamiyatli ekanini qandaydir mulohazalar orqali isbotlab berishga aslo hojat yo'q. Men boshpanam bilan birlashib ketganman va uning ichida xotirjamlik yana qaytadan erishishimga ishonaman. Butun qo'rquvlarimga qaramay, uning ichida bemalol abadiy sokinlikda yashay olishim mumkin edi. Buning uchun avvalo o'zimni yengishim kerak va barcha shubhalar uchun kirish eshigini ochishim shart. Ayni vaqtda faqatgina harakatsiz bir holatda kutishda davom etishim yetarli. Chunki hech bir narsani men boshpanamdan uzoq muddatga ayira olmasdi. Men esa qandaydir yo'llar bilan pastga tushishga olaman. Muammo qancha muddatga yuqoriga chiqishim va bu vaqt orasida tashqarida ham ichkarida ham nimalar sodir bo'lishida edi. Ayni payt imkon qadar ana shu muddatni qisqartirish va tezroq pastga tushish uchun barcha ishlarni qilishga mening qo'limda edi. Va endi kuchsizlikdan charchagan va o'ylashga ham majbur qolmagan holatda uyqusiragancha egilgan bosh va qaltirayotgan oyoqlarim bilan tuynukka qarab boraman. Moqning qoplamasini asta siljitib pastga tushaman. Parishon xotirlik bilan
Kirish eshigini uzoq vaqt ochiq qoldiraman va bu birdaniga esimga tushib, xatoyimni to'g'rilash uchun yana ortimga qaytaman. Biroq nima uchun yuqoriga ko'tarilishim kerak? Hozir faqat moq qoplamasini mustahkamlashim va nihoyat uni ustimdan yopishim yetarli edi. Faqat mana shu vaziyatdagina men bunga qodir bo'la olaman. Va mana moqning ostida keltirilgan o'ljalar va butun atrofga yoyilib yotgan go'shtdan oqib yotgan suyuqlik va qon ustida yotibman. Va men shu yerda uzoq istalgan uyquga g'arq bo'lishim mumkin. Hech nima bunga to'sqinlik qilolmaydi. Hech kim izimdan ergashmaydi. Moqning ustida shu paytga qadar hamma narsa osoyishta bo'lib tuyulgan. Mabodo bunday bo'lmagan taqdirda ham ayni damda kuzatuvni davom ettirish uchun menda kuch qolmagandi. O'z joyimda o'zgartirdim. Tashqi olamda yana o'z boshpanamga qaytdim va mana shu o'zgarish samarasini hozir his qilyapman. Bu yerni menga yangi bir kuch bag'ishlayotgan bir muhit qamrab olgandi va yuqorida charchoq bo'lib tuyulgan hissiyotlar bu yerda unday hisoblanmasdi. Men shunchaki kichik sayohatdan qaytib keldim. Uning mashaqqatlarida esa haddan ortiq tinkam quridi. Ammo yanada yaxshilashimni kutayotgan barcha bo'limlarni, eng asosiysi mustahkam maydonni hech bo'lmaganda yuzaki tekshirib chiqishim kerak bo'lgan avvalgi boshpanamga qaytganimda mening charchog'im vahima va g'ayratga aylanardi. Go'yo men boshpanamga qaytgan daqiqalarda o'zimning uzoq va chuqur uyqumni yo'qotardim. Birinchi vazifa odamni holdan toydiradigan edi va bu ilojsiz xatti-harakatlarni talab qilardi. Ya'ni labirintning tor va zaif yo'llari orqali o'ljangizni so'rab borishingiz talab qilinardi. Men bor kuchimni yig'gancha oldinga muvaffaqiyatli harakatlana olaman, biroq bu juda sekin amalga oshayotgandek tuyuladi. Harakatni tezlashtirish uchun go'sht massasining bir qismini orqada qoldiraman. Yo'laklar oralig'iga ular joylashtirilganda qo'limda o'ljaning ma'lum bir qismi qolib ketgan bo'ladi va uni sudrab ketish menga endi qiyinchilik tug'dirmay qoladi. Keyin bu tor yo'laklarimni go'sht massasi bilan shu qadar siqib qo'yamanki, ular orqali hech nima sudrab bo'lmasam ham mana shu zaxiram orasida nafasim qaytib ketishi mumkin edi. Ba'zida o'zimni mana shu go'sht massasining bosimidan faqat yeyish va ichishni boshlash bilangina qutqaraman. Ammo bu ko'chirish ishlari tezlagina tugay qoldi. Men bu muvaffaqiyatli yakunladim. O'ljani yonboshdagi mana shunday holatlar uchun maxsus qurilgan va asosiy mustahkam maydonga osongina tushirib beruvchi yo'lak orqali itarib boraman. Keyin hech qanday kuchga ehtiyoj qolmaydi. Men itarib ketayotgan o'lja pastga o'z-o'zidan sirg'anib tushadi. Men esa o'zimni asosiy mustahkam maydonimda ko'raman va nihoyat endi dam olish mumkin bo'ladi. Boshpanamdagi hamma narsa hech bir o'zgarishsiz qolgan. Nazarimda hech qanday ko'ngilsizlik sodir bo'lmaganda sezilgan kichik shikastlar esa tez orada tuzatiladi. Faqat birinchi bo'lib barcha yo'laklarda uzoq gezinib chiqish kerak. Lekin bu aslo qiyin emas. Asosiy mustahkam maydonni kuzatib bo'lgach, atayin shoshilmasdan ikkinchi yo'l bo'ylab boraman. Axir menda istalgancha vaqt bor. Boshpanamda istagancha vaqt topish mumkin. Chunki bu yerda qilgan har bir ishim ajoyib va ahamiyatli, ma'lum bir darajada meni doim qoniqtirib kelgan. Men ikkinchi yo'l bo'ylab harakatlanaman. Tekshirishlarimni yarim yo'lda to'xtatib, uchinchi yo'lga o'taman. Itoatkor bilan mana shu yo'llar ortida ergashib, asosiy mustahkam maydonga qaytaman. Ishni mana shunday boshlab olaman. Keyin asta-sekin ko'paytirib boraman. O'zimga o'zim kulib qo'yaman, quvonaman va to'satdan ishimning ko'pligini ko'rib gangib qolaman. Biroq bu ishimni yarim yo'lda qoldirmayman. Yo'laklar, mustahkam maydon. Axir siz mening bir bo'lagim, men esa sizning ma'lum bir qismingiz. Bir-birimizga kuchli bog'langan bo'lsak, bizni nimayam bir-birimizdan ajrata olardi. Tashqariga to'dalarning uymalarini va moqni yorib o'tishga tayyor bo'lgan tumshuqni senga tomon siqilishga qo'yib beraver. Boshpanam o'z sukunati va gumligi bilan meni kutib olardi. Bu bilan xuddi so'zlarimni tasdiqlagandek taassurot uyg'otadi menda. Biroq men hanuzgacha bir sustkashlik egallab olgandi va o'zim uchun eng sevimli bo'lgan tekislikdan birida yengilgina ag'anayman. To'g'ri, men hali yo'laklarning hammasini ham uzoq tekshirib ko'rmadim va bu ishni keyinroq bo'lsa ham to'liq amalga oshirishni mo'ljallayapman. Bu yerda uxlashni istamayman. Faqat qiziqishdan tekshirib ko'rish maqsadida xuddi uxlamoqchi bo'lgandek qulay joylashib oldim. Men xuddi avvalgi kabi muvaffaqiyatga erishamanmi, yo'qmi, tekshirib ko'rishni istardim. To'g'ri, muvaffaqiyatga erishdim ham, lekin meni bosib kelayotgan mudroqning izmidan chiqish muvaffaqiyatli kechmadi va men mana shu yerda chuqur uyquga ketdim.
Ancha vaqt uxlagan bo'lsam kerak, faqat shundan so'nggina allaqachon tugab bo'lgandan keyin nimagadir uyg'onib ketdim. Uyqum juda yengil bo'lsa kerak, chunki arang eshitiladigan shitirlashga ham uyg'onib ketaveraman. Gap nimada ekanligini darhol anglayman. U qadar ham ko'p e'tibor qaratmaydigan va o'zimni ulardan ehtiyot qiladigan mayda jonzotlar meni yo'qligimda qayerdandir o'zi uchun yangi yo'l ochgan va havo kirmay qo'ygan eski yo'l bilan to'qnashib ketgan. Shitirlagan ovoz ana shu yerdan kelyapti. Bular qandayin jonivorlarki, tinimsiz harakatda bo'lsa ham aslo charchamaydi. Ularning bu shijoati meni bezovta qilaveradi. Endi esa devorlar orqali shu ovozni yaxshilab eshitib, qazishma ishlarini olib borishimga, birinchi navbatda ovoz kelayotgan joyni topishimga to'g'ri keladi. Faqat shundan keyingina buni bartaraf etish mumkin bo'ladi. Biroq mening qurilish rejamga ma'lum darajada mos keladigan bo'lsa, bu yo'l men uchun anchadan beri istalayotgan havo o'tkazish yangi yo'l sifatida xizmat qilishi mumkin edi. Shu sabab bu mayda jonivorlarning hammasini endi birmuncha diqqat bilan kuzatib boraman. Endi ularning hech biri omon qolmaydi. Bunday tekshirish ishlarida tajribam katta ekanligini hisobga olsak, ehtimol bu ish mendan ko'p vaqtimni talab qilmasdi. Hozirning o'zida ishga kirishishim mumkin edi. Garchi oldimda boshqa odamlar turgan bo'lsa ham, aslida bu men uchun eng zarur edi. Chunki mening yo'lagimda sukunat hukm surishi shart. Biroq bu zaif shitirlayotgan ovoz u qadar ham xalal berayotgani yo'q. Qaytib kelgan vaqtim bu mavjudot ehtimol haliyam shu yerda bo'lishingizga qaramay, mutlaqo uning ovozini eshitmadim. Biroq buni eshita olish uchun avvalo o'zimni o'z uyimdagidek mutlaqo xotirjam his qilishim kerak. Bunday ovozlar faqat uy sohibiga, o'zini uyining egasidek his qiladigan odamlarga eshitilishi mumkin. Bu odatiy shovqinlar kabi doimiy tarzda ro'y bermasdi. Ba'zida bu shitirlash uzoq pauzalar bilan to'xtab ham qolardi. Bu nazarimda havo oqimining shiddatiga bog'liq edi. Tekshiruv ishlarini boshlayapman, ammo joyini aniqlash uchun yerni aynan qayerdan kavlashni bilmayapman. To'g'ri, tavakkaliga ba'zan u yerni, ba'zida bu yerni kavlab ham ketaverardim. Albatta bu bilan hech narsaga erisholmaysiz. Bu bir foydasiz ish kabi tuyuladi menga. Yana yer kavlashning og'ir mehnatini yengib o'tishga eng qiyini kavlaganimni qaytadan to'ldirish va tekislab chiqishga to'g'ri keladi. Ovoz chiqayotgan joyga unchalik yaqinlashmayotgan bo'lsam ham, u hanuz avvalgidek zaif holatda. Bir maromdagi pauza bilan goh qushdak ovoziga o'xshab, gohida xirgoyi kabi eshitilib turardi. Garchi bu ovoz meni judayam bezovta qilayotganiga qaramay, uni hozirgi holati bilan o'z holicha qoldirishi mumkin edi. Lekin men taxmin qilayotgan ovozning chindan mavjudligi haqida hech qanday shubha bo'lishi ham mumkin emas. Shuning uchun bu ovoz deyarli kuchaymadi. Hisob aksincha, vaqt o'tgan sayin bu mayda farmolovchilarning ovozi o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketishi mumkin. Men hech bir narsani haligi bu qadar uzoq kutmagandim. Odatda uzoq vaqt tizimli davom etgan qidirishdan ko'ra, odatiy kunlardagi oddiy tasodif meni bu buzg'unchining iziga tezroq tushirsa kerak. O'zimga mana shunday taskin berib, yo'laklarda maqsadsiz kezinishni va yana maydonga qaytib borishni afzal ko'raman. Qaytib kelganimdan beri hali bu yo'laklarning barchasini ko'zdan kechirib chiqmagandim. Asosiy maydonda ko'ngil yozishni istardim. U biroq nimadir meni qidiruvni davom etishga undayverardi. Ha, bu jonivorlar mendan juda ko'p vaqtimni talab etardi. Odatda bunday vaqtlarda men texnik muammolar bilan band bo'lib qolaman. Masalan, tovushning tabiatini mening qulog'im mukammal holda ajrata oladigan nozik jihatlarni qayerdan kelib chiqayotganini aniqlayman va taxminlarim chindan haqiqatga yaqin etganini tekshirishni istayman. Bu chindan zarur edi. Chunki kelib chiqish sababini aniqlamaguncha hattoki devordan tushgan qum donasining qayerda o'rin olgani haqida ham qat'iy ishonchni his qilmayman o'zimda. Biroq qanchalik ahamiyatli yo mutlaqo ahamiyatsiz bo'lmasin, qanday qidirishimdan qat'iy nazar hech narsani topa olmayman. To'g'rirog'i juda ko'p narsa topaman. Bu aynan mening sevimli maydonimda sodir bo'layotgan bo'lishi kerak deb o'ylayman va oldinga keyingi maydonga olib boruvchi yo'lning o'rtasiga kelib qolaman. Umuman olganda bu xuddi hazilga o'xshardi. Go'yoki nafaqat sevimli maydonim, balki boshqa joylar ham halol berayotganini o'z-o'zimga isbotlashni xohlayotgan odamga o'xshardim. Asta jilmayib atrofni diqqat bilan tinglay boshlayman. Keyin birdan kulishdan to'xtayman. Bu yerda ham shitirlayotgan ovoz eshitilib turardi. Aslida bu yerda hech narsa yo'q. Ba'zida mendan bo'lak hech kim hech qanday tovushni eshitmagan bo'lardi, deb o'ylab qolaman. Biroq men ziyrak quloqlarim bilan garchi hamma yerdan deyarli bir xil ovoz kelayotganiga qaramay, buni topabroq, aniqroq eshitib boraman. Ularni taqqoslash natijasida bunga ishonchim komil bo'lib boraveradi. Men bu ovozni devor yonida turib eshitaman. Yo'laklar o'rtasida tinglagan vaqtimda ham ular mutlaqo kuchaymagandi.
Bu yo'llar orasida zaif ovozni eshitish uchun butun vujudimni quloqqa aylantirishim va vaqti bilan diqqatimni jamlab olishim kerak edi. Ana shundan keyin menga nafaqat bu shitirlayotgan ovoz, balki o'sha jonzotning nafasigacha yetib keladi. Biroq men har xil nuqtalardan kuzatayotgan bu bir xillik meni anchayin bezovta qilayotgan edi. Chunki bu avvalgi taxminlarimga to'g'ri kelmayotgan edi. Agar ovoz manbaini to'g'ri topgan bo'lsam, u aniq bir joydan chiqishi va men o'sha yerdan uzoqlashganim sari tovush ham zaiflashib borishi kerak edi. Agar bu fikrlarim to'g'ri bo'lmasa, unda bu nima bo'lishi mumkin? Balki ovoz ikki tomondan eshitilayotgandir va men hanuz ovozni har ikki tomondan ham uzoqda tinglayotgan bo'lishim mumkin edi. Ulardan biriga yaqinlashganimda tovush haqiqatan ham kuchaydi. Ammo ikkinchisi esa mos ravishda zaiflashib borardi. Biroq tinglayotgan odam uchun uzoqdagi tovush ham yaqindagi ovozga qarshi hech qanday o'zgarishsiz shundayligicha eshitilaveradi. Shunday paytlar bo'lardiki, tovushni diqqat bilan tinglayotgan vaqtim turli balandlikdagi tovushlarni eshitardim. Garchi bu tovushlar judayam noaniq eshitilayotgan bo'lsa-da, bu yuqoridagi taxminimni yanada mustahkamlardi. Har holda men ayni paytda tadqiqot maydonimni ma'lum darajada kengaytirishim kerak edi. Shuning uchun asosiy maydon bo'ylab pastga tushib bordim va o'sha yerda diqqat bilan tinglashni boshlab yubordim. Ajablanarlisi, men bu yerda ham ayni o'sha bir xil kuchdagi tovushni eshitardim. Shubhasiz bu ovoz men yo'qligimdan foydalanib qolgan mayda jonzotlarning yerni kavlashi natijasida chiqarayotgan ovozi edi. Nima bo'lgan taqdirda ham ular menga zarar keltirishi fikridan yiroq albatta. Ular shunchaki o'z ishlari bilan mashg'ul xolos. Toki bu ishlari oldiga to'siq chiqmaguniga qadar o'sha jonzotlar shu yo'sinda davom etaverishsa. Bularning barini bilaman, biroq tushunolmayman.